Zebo va Xurshid bu ikki sevishgan yoshlarni goh pinhona, goh oshkora uchrashib yurishlarini butun mahalla ham bilishardi. Toshmataki ayoli bo'lmish Zaynab xola bilan yakkayu yagona qizi Zeboni o'z tengdoshlari safida ortiq mehr bersa berdiki, kam qilmasdan ulg'aytirdi. Mana ha demay, o'z qizini unashtirish vaqti ham kelib qolibdi. Ammo to'y qilishga biroz imkon yetmasdi hozirgi vaziyatda. Toshmataki qizining baxti uchun kechgacha ishlab topganini yig'ib borar. Ayoli ham uyda bekor o'tirmasdan rumol va paypoqlar to'qib pul ishlayotgan chog'larida ularning qizi Zebo negadir o'zgarib qolganini seza boshlashdi. Doim quvnoq, shaddod yuradigan bu qizning ilgargi erkaligidan asar ham qolmaganiga mana 2 oydan oshibdi. Zaynab xola xayolida ming xayollar doim. Zebo esa o'zini ota-onasidan olib qochar. Shu kunlarda telefonda kim bilandir gaplashib turishini ham ona izor sezardi-yu, bo'lajak kuyov bola bilan bo'lsa kerak deya indamasdi. Ammo qizining tez-tez uchrashuvga chiqishlari, endi qorong'u kechalarda belgilanishidan bezovta bo'lgan Zaynab xola xavotir bilan qizining xonasiga kirdi. Qizim, keyingi paytlarda ancha o'zgarib qolding. Ilgargidek menga yordamlashmay ham qo'yganing mayli, ammo kechasi uchrashuvga chiqishing yaxshi emas. Kecha otang ham sezib qolib, menga ancha gapirdi qizim. Qo'shnilar ham gapirishyapti. Uyat bo'ladi endi. Nega doim xomussan keyingi vaqtlarda? Agar unashtirilgan yigitda ko'ngling bo'lmasa ayt bizga. Oyi, oyijon. Zebo onasini quchoqlagancha yig'lab yubordi deb turistan. Qizim, durustroq ovqat ham yemay qo'yding. Axir onangman, sendan xavotirlanaman-da qizim. Oyijon, men homiladorman. Meni kechiring. Nima? Nimalar deyapsan, Zebo? Zaynab xola qizining yuzlarini qo'llari bilan o'ziga qaratdi. Gapingni o'ylab gapiryapsanmi? Axir sharmanda bo'lamiz-ku biz. Oyijon, otamga aytmang. O'tinaman. Faqat otam bilmasin. Nima desangizlar shu bo'ladi, mayli. Zaynab xola qizining yolvorishiga biroz tikildi-yu, biror chora izlash xayoliga cho'mdi. Agar Toshmataka bilsa bu holatni, o'z qizi tugul, xotinini ham qo'shib tug'ilganiga pushaymon qilishi aniq edi. Tongda shunday bo'ldi ham. Zaynab xola tongda telefon qilib singlisiga vaziyatni tushuntirib, chaqirtirib, qizini tezda tayyorlanishini aytdi. Zebo hech narsaga tushunmay, onasi aytgan gaplarini miq etmay tinglardi. Hozir xolang kelib seni olib ketadi. Otangni bir amallab, to'yni tezlashtirishga ko'ndiraman. Ungacha biz bir qarorga kelguncha, xolangnikida yordamlashishga ketgan bo'lib turasan. Mavridi kelganda o'zim seni olib kelaman. Oyi, biroq Xurshidchi, Xurshid menga uylanmaydi endi. Nega uylanmas ekan? Qilar ishni qilib, endi tashlab qo'yarkanmi seni? Yo'q, oyi. Chunki bola Xurshiddan emas. Nimalar deyapsan, o'zi sen qiz. Esing joyidami? Bo'lmasa kimdan bola? Kim o'sha yaramas gapir? U oyi, umuman boshqa odam. Uning oilasi borligini men ham yaqinda bildim. Meni pichoqsiz so'yding-ku, qanjiq. Seni shu niyatda oq yuvib oqtaraganmidim? Otang bilsa bilasanmi nima qiladi seni? Eshitdim. Darvoza oldida Toshmataka kirib kela boshladi va gapida davom etarkan, otasining vajohatidan qo'rqqan Zebo qaltiragancha onasining ortidan himoya istab, onasidan najot so'rardi. Onasi qoch yo'limdan. Bu qizing haqida mishmishlarni eshitganlarimni senga aytganimda ishonmagandik. Ammo bugun ishda meni qanday sharmanda bo'lganimni bilsayding. Yer yorilmadi-yu, meni o'z domiga tortmadi. Qoch yo'limdan, deya Toshmataka ayolini itarib yubordi. Zaynab xola esa erining kuchli bilaklari oldida ojiz qolib, bir yumalab sag'anidan pastga qulab tushdi. Toshmataka qo'llari bilan qizining sochlaridan tutgancha, o'z qizini darvoza tomon sudrab chiqqanida, darvoza oldida bir necha daqiqa avval chaqirtirilgan Zeboning xolasi paydo bo'ldi-yu,
toshmatakani qaytarishga urindi. Pochcha, nimalar qilyapsiz? O'z qizingizku axir. Mening bunday qizim yo'q. Bugundan men uchun o'lgan. Tanasini nomahram ifloslarga bag'ishlaydigan qiz o'stirmagandim. Meni yo'limni to'smang. Degancha toshmataka qizini darvozadan chiqardi-yu shunday dedi. Agar shu eshikdan bir qadam tashlab ichkariga kirsang, chopib burdalab tashlayman. Ko'zimdan yo'qol tezroq. O'ldirib qo'ymasimdan. Bu voqealar Zaynab xola xushini yig'ib olgunicha juda tez sodir bo'ldi. Zebo otasidan kechirishini tinmay yolborgancha uydan haydalganida bu hovlidagi shovqin-suron ovozidan bir necha yon qo'shnilar ham kirib kelishdi-yu, toshmatakani arang tinchlantirishga urinishdi. Shu tariqa Zebo onasi maslahatiga binoan xolasi bilan bu hovlini vaqtincha tark etgandi. Ular ketishgan kundan boshlab toshmataka doim ichib kelib, Zaynab xolani beayov kaltaklar, qizingga bee'tibor bo'lding sen, deya haqoratlar yog'dira boshlardi. Zebo esa xolasi uyida bir necha kun tinch yashadi-yu, keyingi kunlarda xola ham o'z jiyanini qattiqroq turtkilab turishiga majbur bo'ldi. Bu yerda faqat yeb ichish joningga tegmadimi, Zebo? Biz ham o'z bolalarimiz nonini yarimta qilib, qachongacha boqamiz seni bilmadim. Pochchangni ham ortiq alday olmayman. Seni bir haftaga keldi deb aytdim. Mana 10 kun bo'ldiki, opam ham xabar olay demadi. Qani tezda kiyinib yonimga tush. Ketamiz. Xolajon, siz haydamang endi iltimos. Yana biroz bormay turaylik uyimga. Ahmoq qiz, uyinga emas, kuyovingni chaqirtirganman. Kecha telefoningdan raqamingni olib to'yni otang tezlashtirmasa, mana men qilaman bu ishni. Ko'p gapirmay aytganimni qil. Zebo xo'p deya bosh qimirlatdi-yu, xolasi aytganlarini qilishga majbur bo'ldi. Hech narsadan xabar yo'q uchrashuvdagi bechora Xurshid esa Zeboning bu qilmishlarini eshitdi-yu, muhabbatini toptagan Zebodan nafratini yashira olmadi. Men seni qanchalar sevardim, ha? Biroq sen sevgimni o'yinchoq bilib uni toptading. Men o'zimdan bo'lmagan bolani hech qachon tan olmayman. Birovlardan qolgan mevaga qo'limni uzatmayman. Xayr, omon bo'l. Ammo Xurshid o'z uyiga kelganda, otasi ishdaligi uchun onasi uni kutilmagan gap-so'zlar bilan qarshi oldi. O'g'lim, boya bir ayol kelib uyda ancha to'polon qildi. Bechora qizni sharmisor etishing shartmidi? Axir unashtirilgandilaring. To'ygacha his tuyg'ularingni nahot jilovlay olmading. Nimalar deyapsiz, oyi? Men hali unga qo'limni tekkizmaganman axir. O'sha yalmog'iz xolasi qanday bo'lmasin buzuqi jiyanini menga o'tkazmoqchi. O'g'lim, ular bola sendan ekanligini aytishyapti-ku axir. Bir soatda telefon qilib javobimizni aytmasak, u xotin dadangni ishxonasiga ham borarmish. Kerak bo'lsa sudgacha boraman deyapti. Qayoqqa borsa boraversin. Men baribir birovlardan qolgan suyuq oyoqqa uylanmayman. Unutma o'g'lim, ammo ish sudgacha borsa bizning kuchimiz yetmaydi. Xurshid otasiga hech qachon qarshi chiqmay, doim chizgan chizig'idan yurgan o'g'illaridan to'ng'ichi edi. Biroq bu safar otasi kechga boshqacha qiyofada kirib kelib, Xurshidga g'alat qarash qilganidan bildiki, demak bu gaplardan xabar topibdi. Xurshid, sen o'sha qizga uylanasan. Nimalar deyapsiz, dada? Hech qachon. Agar uylanmagan taqdiringda ham bizni tinch qo'yishmaydi, o'g'lim. Ularda yetarlicha isbotlar va guvohlar bor. Qolaversa unashtirib qo'yganmiz. Dada, axir nikoh bu muqaddas narsa. Uni o'yinchoq qilib bo'lmaydi derdingiz-ku. Sizni nima jin urdi endi? Nikoh muqaddasligi uchun ham unga uylanasan, o'g'lim. Men boya ishxonamda sharmandamizni chiqarish niyatida borganlar bilan hammasini gaplashib kelishib oldim. Suhbatimizni fleshkartaga ham yozib qo'ydim. Xohlasang eshitib ko'rishing mumkin. Eshitishni ham istamayman. Qamalsam qamalamanki, bu gapingizga kirmayman, dada. Meni kechiring. O'g'lim, sen qamalib bir kun chiqarsan ham,
ammo bu muhr faqat sening hayotingga bog'liq emas. Ortingda ukang va singling bor. Kelajagingni o'yla. Sen o'shanga uylanasan. Ammo o'sha kundanoq barmog'ingni tekkizmaysan o'sha yengil takka. To bola tug'ilib, haqiqiy otasi kim ekani isbotlanmaguncha. Gap shu, bir oy ichida kichikroq bo'lsa-da to'yni tezlashtirib, to'ydan keyin kelin bilan bir xonada bir daqiqa ham qolish tugul yoniga yaqinlashmaysan. Otasining bu fikri Xurshidga ma'qul bo'ldimi? Otasining qat'iy gaplaridan indamay bosh irg'ab, xo'p ishorasini berdi. Noiloj ikkala taraf ham o'z jigarlari bo'lmiş 2 yosh taqdirini hal qilishib, Xurshid va Zebo hayotlariga o'zgacha hukm chiqardilar. Bir tomonda o'z jigari nomi fohisha deb atalmış yomonlik bo'lishini xohlamagan xolavachchaning birgina nayrangi biroz ish bergan bo'lsa, ikkinchi tarafda esa o'z farzandini qamalib chiqishi yoki sudma-sud qog'oz ko'tarib yurgan taqdirda ham yetarlicha isboti bo'lmaganidan bu gaplar el yurtga ovoza bo'lishini istamay, shu yo'lni tanlashga majbur bo'lgan ota-ona edi. To'y ham boshlanib, Ziboning qorni ancha chiqib qolganiga qaramay, kelinchak oq ko'ylagida qorni qisilgancha otasidan oq fotiha olgani oldiga qadam qo'ydi. Biroq Toshmat aka, men faqat Bokira qizimga oq fotiha beraman. Nikohsiz iffatini yo'qotgan qiz o'sha kuni yo'q men uchun o'lgan deya o'z qizidan yuz o'girib ichkariga kirib ketdi. Shunda ham o'z xonadonini bir umrga tashlab chiqayotgan Zebo egilib turgan boshi bilan endi chinakamiga yig'lay boshladi. Mahalla qo'shnilardan yoshi ulug'roq kishi Ziboga qo'shiq qarib, baxtli bo'lishini tilab duoga qo'l ochar ekan, bunday holat hammaning yuragini ezardi. Shu tariqa to'y ham o'tib, Zebo endi o'zga xonadonda kelinlik mas'uliyatini his etardi-yu, atrofida yaqinlari bo'lsa-da, biroq ichki olam his tuyg'ulari bilan ruhan yolg'iz edi aslida. Xurshid esa otasi aytganidek, doim ertalab ishiga chiqib kech oqshom qaytar. Dam olish kunlari uyda bo'lgan taqdirda ham Ziboning noz qarashlariga zarracha e'tibor bermasdi. Shu tariqa kunlar o'tib, nihoyat o'sha kun kelib chaqaloq ham tug'ildi. Vaqt kelib chaqaloqdan qon analizi ham olindi. Ammo bu norasida go'dakning qon guruhi nafaqat Xurshidning, balki har ikki oila avlodida ham bunday analiz tashxisi uchramadi. Endigina o'tgan kunlarni biroz unutib chalg'igan Toshmat aka bu xabardan so'ng qizidan yanada nafratlana boshladi. Zaynab xolaning bazor ko'tarib yurgan boshi butunlay egildi elu xalq orasida. Xurshidning mushtlari tugildi. Zebo esa na yig'lagisi kelar, na xursand bo'lardi. U karaxt holda katta ko'chaga qarab yugurdi. Yo'lni kesib o'tishni boshlagan Zeboni katta tezlikdagi ulkan yuk mashinasi chirpirak qilib uchirib yubordi. Zebo chirpirakdek uchib ketgani yetmagandek, tormozni bosishga kechikkan haydovchi ham qancha urinmasin, yuk mashinasi balonlari silliq asfaltda chiyillagancha o'ng qanot bir baloni Zebo tanasi ustidan bir bosib o'tib arang to'xtadi. Haydovchi esa jon holatda sukinganicha mashinadan tushib, qonga belangan, allaqachon joni uzilgan Zeboning jasadini ko'rib oq dahshatdan qotdi. Bu mashina haydovchisi ilgari Zebo bilan birga ko'ngilxushlik qilgan erkak edi.